Uz Digital 24/7 без выходных. Assalomu alaykum hammaga. Mana, ertalabdan ish boshlandi. Onash yoniga keldi. Onash o'sha turibdilar. Maza qilib такой. Красавица. Ofisga keldi, bitta akamga mana kartalarini botdan yechib berib, chiroyli qilib berdim. Shunaqa xizmatlarimiz ham bor. Televizor, kartalar X98 через интернет без абонентской платы, antena, pantena, hamma narsa bor. 24/7 без выходных xizmat uydamiz. Xudo xohlasa, telefon qilaverasizlar. Yomon edi bu башня ni. Hisob bilsin.